Assalomu alaykum, hurmatli hayot tabobat mijozlari. Manga o'xshab baliq iste'mol qilolmaydiganlar uchun zo'r variant: Tibamed brendiga tegishli halol sertifikatiga ega omega 3larimizdan наличие da olib keltirib qo'yganman, bemalol ko'rishinglar mumkin. 1000 ta dozali, bitta flakonda 90 ta bor, ya'ni sizlarga bu 3 oylik kurs лечения hisoblanadi. Omega 3larimiz nima uchun foydali deydigan bo'lsanglar, omega 3imiz soch to'kilishini oldini oladi, immunitetinglarni mustahkamlab beradi, зрение larni yaxshilab beradi, ko'rish qobiliyatini yaxshilab beradi, yallig'lanishlarga qarshi, teri qurishini oldini oladi, tovoni yorilib ketayotganlarga ham tavsiya qilinadi, xotirani, diqqatni yaxshilab beradi, immunitetimizni mustahkamlab, yurak qon tomir faoliyatini ham judayam zo'r qilib ishlashga yordam beradigan, balanslab beradigan mahsulot hisoblanadi. Bemalol zakaz beraversanglar bo'ladi. Доставка xizmatimiz butun O'zbekiston bo'ylab bor, viloyatlarga. Agar pulim naqd deydigan bo'lsanglar, Express pochtasi orqali ham bemalol naqd holatida ham chiqazib bera olamiz.